ozod qushlar nazar ishonqul hayot mo'jizalardan iborat ekanligiga sen ham ishonarding sen ham bu asardan mo'jiza kutib yasharding holdan toyib ishdan qaytar ekansan kichkinagina mo'jaz uyingda to'shakka cho'zilgancha yolg'izlik saltanatiday ko'rimsiz huvillagan xonangda qandaydir mo'jiza ro'y berishini kutib yasharding bu mo'jiza bir necha daqiqadan so'ng yuz beradiganday o'z xayollaringdan o'zing lazzatlanarding sen mo'jizasiz ham baxtli eding yer yuzidagi millionlarcha odamlardek osoyishta hayot kechirarding har haftaning so'ngida o'rtoqlaring bilan choyxonalarga istirohat bog'lariga borarding u yerdan kayfiyating ko'tarilib bahri diling ochilib qaytarding biroq negadir o'z hayotingni o'zgartiradigan va zavq olib keladigan mo'jiza kutib yasharding bu mo'jiza goh go'zal bir qiz goh lotareya yutug'i qiyofasida goh qandaydir o'zing ham bilmaydigan qiyofada ko'z oldingda namoyon bo'lardi biroq mo'jiza sening xonangga to'satdan kirib kelishini butun hayotingni ostin ustun qilib yuborishni hali bilmasding sen hayotingdan va hayoling jomidan to'kiladigan sharobdan mastu to mustar eding o'sha kuni sen ishdan işten... yayov qaytding ko'chada bo'lajak ayoz kunlarining elchilariday izg'iran izg'ab yurar sening yanoqlaringni burunlaringni chimchilab o'tardi undan o'zingni himoya qilish uchun qo'nishib olganding tezroq uyga yetib olib issiq xonangda miriqib choy ichishni ko'z oldingga keltirib tezroq yurishga harakat qilarding izg'irinni xuddi o'tkir qilichday tilimlab ketib borarding o'z ko'chalaringga burilganingda sen sal oldinroq ketayotgan qizil po'stinli sochi yelkasiga yoyilgan bo'ychan juvonni ko'rib qolding bu ko'chada yashaydiganlarning barini deyarli tanirding durkun oyoqlari bejirimgina tebranayotgan yelkalariga qarab juvonning hali juda yosh ekanligini his etding ko'chada ikkovingdan bo'lak hech uzog' yo'q edi kayfiyating cho'g' edi shu sababli ayol bilan bemalol suhbatlashishing mumkin edi tez tez qadam tashlab ayolga yetib olding so'ng u bilan yonma yon keta boshlading shundagina ayolning haddan tashqari go'zal ekanligini bilib qolding ayol senga bir qaradiyu indamay ketaverdi uning ko'zlari go'zal joduli edi yelkasiga yoyilgan sochlari xuddi qoyadan to'kilayotgan selday silkillab turardi ayol seni batamon maftun qilib qo'ygan edi izg'irin esa senga rashki kelganday yuzlaringni tinmay chimchilar ayolning esa oppoq tizzalarini ko'z ko'z qilish uchun etaklarini ochib yuborardi ayol senga qaramay darhol etaklarni yopar sen uning endigina oqarib kelayotgan tong shafag'iday bilinar bilinmas qizarib ketganini ko'rib qolarding ayolning lablari izg'iringga jahl qilib titrab ketar ekan negadir bu senga xush yoqardi ayol senga osmondan yuborilgan tuhfaday beixtiyor zavqing kelib jilmayib qo'yarding sen ayolning bu shaharlik emasligini sezganding ayolning yuzi so'lam, tiniq va oppoq edi ko'nglingda mehmonni ko'rganda tug'iladigan mezbonlik tuyg'ulari jo'sh urib ketgandi ayol bizning ko'chaga adashib kirib qolgan bo'lsa kerak degan o'yga borganding bu yerlik emassiz chog'i deding tomdan tarasha tushganday to'satdan sirli qal'adagi qo'shinni chamalab ko'rayotgan makkor lashkarboshdek sinovchan ohangda yo'q shu yerlikman dedi ayol yo'lida davom etar ekan so'ng senga qarab mayingina jilmayib qo'ydi sen ayol hazillashyapti deb o'ylading biroq ayol juda jiddiy va qat'iy ohangda gapirayotgan edi u bu ko'chani ko'pdan beri biladiganday erkin va xotirjam ketib borar muyulishlardan ham chalg'imay o'tardi u rostdan ham aniq maqsad bilan ketayotgan sirli qo'shinga o'xshardi unda bu ko'chada turmasangiz kerak deya savolingni darrov o'zgartirding bu orada sen yashaydigan uyga yaqinlashib qolgandinglar shu sababli ayoldan ajralib qoladigandek bezovta bo'la boshlading vujudingga ayolning go'zal ko'zlaridan sen ko'pdan beri kutgan va har kecha o'ylaydigan qizning sog'inchiday shirin bir orziqish oqib kirgandi yo'q shu ko'chada yashayman dedi ayol va shu so'zlari bilan seni butunlay yanchib tashlaydiganday kibbrli nazar tashladi sizlar o'zing yashaydigan uyga burilar ekansizlar yana so'rading qiziq men hech ko'rmagan ekanmanda sizni men ham dedi ayol yaqinda ko'chib keldingizmi ayol endi senga xo'mrayib tikildi xo'mrayish ortida yana qancha savollar berarsiz buncha shilqin bo'lmasangiz degan nozli bir erkalash bor edi men shu yerda tug'ilganman ota onam ham shu yerda yashashgan sen batamom tong qola boshlading bu mahallada faqat o'zing taniydiganlar yashaydi deb o'ylarding bu ko'chada etikdo'z ikkita juhutdan boshqa bironta ham o'zga kishilarni ko'rmagan eding ko'chadagilarning hammasi senga tanish edi biroq ayolning ota onalarini eslay olmading zotan bu ko'cha seni va sening bolalik tasavvuringni seryamoq etagiga solib katta qilgan qadrdon ko'cha edi sen uying ro'parasiga kelganda taqqa to'xtading va ayoldan ajralging kelmay uni uyga taklif qilmoqchi bo'lding biroq ayol ham sen barobari to'xtadi va senga hayron bo'lib tikilib sumkasidan nimadir izlay boshladi mana shu mening uyim dedi ayol ham tantanavor ham xayrlashgan ohangda sen jilmayding ayol seni yashaydigan bu uyni biladi va hazil qilyapti deya o'ylading lekin ayolning harakatlari qat'iy edi u rostdan shu uyda yashaydigandek tutardi o'zini shunda esingga hamisha biron g'aroyib voqealar o'ylab yuradigan oshnalaring tushdi va dafatan miyangga ayolni tag'in ular jo'natgan bo'lmasin degan fikr kelib qoldi ayolning ko'zlaridan hozirgina otilib keyin sochilib ketadigan hazilning ko'rinishlarini izlay boshlading biroq ayol hamon jiddiy aftidan hecham hazillashgisi kelmayotgandek senga sinovchan tikilib turardi uning kibrli va maftunkor ko'zlaridan chiroyli oppoq yuzlaridan zaharxandalik bilan qimtib olgan lablaridan atrofga yot bir malohat taralardi ayol sumkasidan xuddi sening qo'lingdagidek kalit chiqarib eshikni ocha boshlagach bir zum esankirab qolding kechirasiz deding iloji boricha quvnoq tovushda men ham shu uyda yashayman ayolning ko'zlarida hayrat va g'azab jilvalandi so'ng bularning o'rnida qahr o'ynoqlay boshladi u seni qandaydir ko'cha shilqimi deb o'ylayotgan edi uning ko'zlaridan bu fikrni o'qib oldingyu xo'rliging keldi agar ishonmayotgan bo'lsangiz mana marhamat qiling sen uni chetga surib o'z kaliting bilan eshikni ochding endi ayol senga qiziqsinib bir eshikka bir qo'lingdagi kalitga qarab qo'ydi nimanidir o'ylab senga shubha bilan tikilgancha turib qoldi balki o'g'ridirsiz dedi soddalik bilan deyarli shivirlab bekor qilasiz biznikida o'g'irlashga arziydigan narsaning o'zi yo'q qani edi deding o'zingni quvnoq tutib balki rostdan ham o'g'ridirman biroq bu uy menga otamdan otamga esa otasidan qolgan menga ham ota onamdan qolgan dedi ayol ularga ham otasidan qolgan uch xonalimi deb so'rading sen xayolingga kelgan rejadan birdan quvonib ayolni sinash uchun ha uch xona undan tashqari ayvon oshxona ko'mirxona qaznoq bor <laughs> sening hayrating ko'nglingda shubhaga aylanayotgan edi agar hozir <laughs> otang tirilib keldi desa ham bunchalik hayratga tushmasding ayol <laughs> sen yashaydigan uyni bekam ko'z tasvirlab bergandi sen endi ayolga shubhalanib tikilib qolding balki bu ayol emas qandaydir insu jinsdir sen hech qachon jinlarga va ajinalarga ishonmasding biroq hozir ishonging tavba qilging kelardi qiziq deding sen so'lg'inlik bilan balkim mehmonxona devoriga tog'ning surati solingandir bo'lmasamchi dedi ayol gullar ochilib yotgan tog' etagining surati bor devordagi suratchi kimniki u odamlarni ham tanirsiz ha u yerda ota onamning surati osilib turibdi de. yotoq devoriga qizil gilam osilgan bo'lsa kerak to'ppa to'g'ri otamga o'rtog'i sovg'a qilgan sen hayratdan o'kirib yuborayozding ayol sening uying va sening ota onang haqida gapirmoqda edi sen mo'jizaga ishonarding-ku, biroq mo'jizaning bu tariqa tashrif buyurishini sira ham xayolingga keltirmaganding mo'jiza ham xuddi ayollar kabi makkor bo'lishi mumkinligini sen hali bilmas eding siz qayerdan bilasiz deya so'radi ayol ham endi senga ajablanib tikilib axir <laughs> men shu uyda yashasam qanday bo'lmasligim mumkin baqirib yubording <laughs> sen biroz asabiylik bilan izg'irin goh <laughs> sening goh ayolning <laughs> yuzida o'ynoqlardi ayolning etaklarini ko'tarar sening yoqangni hilpiratib jig'ingga tegardi sen juda ham sovuq qotganding balkim uyga kirarmiz deding sen ayolga yer tepsingancha oyog'im qaqshab ketyapti meniki ham ikkalang ham har kuni kirib chiqib turadigan yo'lak bo'ylab so'ng zinadan ko'tarilib ayvonli uyga kirdilaring sen tug'ilganingdan beri yuraverib ko'zingni yumib ham topishing mumkin bo'lgan uyda birinchi marta seni yod bir ayol boshlab borardi senga qadrdon bo'lib qolgan hovliga ikki tup o'rikka kichkinagina gulzorga kuniki yopilgan oshxona tomiga xuddi endi bir umr ayrilib qoladigandek najot izlab boqarding ko'ksing yurak uchun ardoqli bo'lganiday bu uy sen uchun ardoqli va aziz edi uyingdagi osoyishtalikdan va osuvdalikdan tonglari rohat qilib uyg'onarding bepoyon dengizda suzayotgan kemadek sen ana shu osudalik qo'ynida kun bo'yi ohista suzib yurarding xuddi go'zal bir qo'shiqning naqoratiday sen uydagi osudalik musiqasini ba'zi ba'zida ehtiyotkorlik bilan buzib o'zingning baxtli ekanligingni bildirish uchun g'o'ng'illab g'o'ng'illab qo'yarding nazaringda hech kim seni bu yerdan haydab chiqar olmaydigandek va bularning hammasi qandaydir anglashilmovchilikday bo'lib tuyulgandi ayol mezbon kabi mulozamat iltifot bilan muomala qilgancha ergashtirib borardi sizlar avval ayvondan so'ng birgina dahliz orqali mehmonxonaga kirdilaring hamma jihozlar sen qanday joylashtirgan bo'lsang o'sha holatda turardi bundan sen xursand bo'lib ketding uydan sening hiding kelardi buni sen dahlizga kirgan zahotiyoq sezganding ayol esa xuddi hamma narsa o'ziga tegishliday emin erkin tutardi o'zini u etagingni yechadigan joyni ko'rsatgach sen har kuni kiyib yuradigan shippaklaringni senga mulozamat bilan uzatdi mehmonxonada ham hamma narsa sen qo'yganingdak joy joyida turardi qaysidir yili borib mahliyo bo'lib qolgan so'ng rassom do'stingga aytib chizdirgan tog' etagining suratidan bahor nafasi urilardi sen <imitation> suratdagi xarsang ustida pastdagi qo'zichoqqa hizlanib turgan uloqchani ko'rib ko'ngling biroz joyiga tushdi bular bari seniki edi sal oldin ichinga olgan yana adishgan bo'lmaydi degan shubhaga asos yo'q edi bu yerdan seni hech kim quvib chiqarishi mumkin emas edi ko'ngling xotirjam bo'lib seni hayron bo'lib kuzatayotgan ayolga zafar qozongandek g'olibona tikilding erim qaysidir yili toqqa chiqqanda shu manzara yoqib qolibdi dedi ayol sening devordagi manzaraga tikilib turganingni izohlamoqchidek bir rassom o'rtog'ini boshlab kelib devorga shu suratni chizdirdi sen ayolga yana qo'rqib tikilib qolding u mening fikrimni o'qib olib o'zimga aytmayaptimi degan shubhaga bording axir har kuni mo'jiza sodir bo'lib turgan bu asrda odamning fikrini oqadigan mashina yasash ham hech gap emasku sen tag'in mashina robot bo'lmasin degan shubhada ayolni sinchiklab kuzata boshlading yo'q unda mashinaga xos hech qanday xususiyat yo'q edi hatto u juda go'zal va jozibali edi bu go'zallikdan sening yuraging dukurlab behalovat ura boshlagan edi sen bularning hammasi tag'in tushim emasmikan deb o'ylab qolding bu o'y hatto senga taskin berganday seni yupatganday bo'ldi tushda har narsa bo'lishi mumkinligi birdan qalbingdagi shubha va gumonlarni quvib yubordi va sen o'zingni xuddi tushdagidek tuta boshlading ayolga kulib xotirjam tikilding uni kuldirding ko'nglini olging keldi chunki baribir tezda uyg'onib bu anglashmovchiliklar barham topishiga ishonar eding uyg'ongach esa seni hech kim uy meniki deb tergamas edi hech qanday chalkashlik ham yuz bermasdi tongda uyg'onarding uyg'onardingyu o'z uyinga yolg'iz xo'jayin bo'lib choy qaynatib icharding to'shagingda xohlagancha ag'anab ag'anab yotarding hech kim seni taqib eta olmagan bo'lardi biroq tush uzoq va so'ngsizday davom etar xatar va gumonlar ko'nglingga ko'proq yopirilib kirardi anai esa ota onamning surati dedi ayol darvoqe buni siz bilasiz shekilli sen ota onang surati osilib turgan joyga qarading va dahshatdan murdaday qotib qolding suratda otang va onang senga har doimgidek kulimsirab mehribonlik bilan boqib turardi ularning ko'zi yuzi tikilishi hammasi sening ota onang edi biroq boshdan hech qachon do'ppisni tashlamagan otang yalangbosh sochi ham allanechok patila edi onang esa xuddi yoningdagi ayolga o'xshab sochlarini yoyib yuborgan uning sochlari ham xuddi ayolnikiday tillarang va yelkalari o'sha to'kilib turardi sen birdan vahimaga tushding va ko'zlaringga ishonmay dovdirab ayolga tikilib qolding uyning hujjatini ko'rsam bo'ladimi deding shosha pisha marhamat ayol senga uy daftarini keltirib berdi hujjatda hamma narsa joyida edi uy ayolga tegishli ekanligi to'g'risida kichkina izoh bilan salobatli muhr bor edi sen narigi xonaga o'tib hujjatlar yotgan javondan o'z nomingdagi uy daftaringni axtara boshlading orqangdan hayron bo'lib qarab turgan ayolga e'tibor bermay hamma narsani xuddi aqldan ozgandek har yoqqa sochib tashlading nihoyat eskirib varaqlari ko'chib ketgan uy daftarini topgach quvonchdan baqirib yubording mana mana bu yerda uy menga tegishli ekanligini bildiruvchi muhr bor ayol hayron bo'lib sen uzatgan daftarni varaqlay boshladi so'ng senga qarab burnini jiyirdida yana qaytarib berdi va dimog'i aralash mazax bilan kulib qo'ydi hech narsaga tushunmay bir unga bir daftarga shoshib qaragancha varaqlay boshlading uy seniki ekanligi to'g'risidagi tegishli muassasalar chiqargan qaror yozilgan varaq bo'm bo'sh edi sen batamom dovdirab qolding va ayol o'zingga endi yanada ko'proq shubha bilan qarayotganini ko'rgach har oqshom o'tirib gazeta o'qiydigan deraza oldidagi eski rom kursiga o'zingni behol tashlading seni butkul gumonlar chulg'ab olgan edi najot izlab butun uyni ko'zdan kechirding nimadir esingga tushib cho'ntaklaringni tita ketding va qip qizil jildli pasportingni topgach irg'ib turib ayolning ko'z oldiga borib varaqlashga tushding mana bu yerda yozilgan mana bu yerda deya hansirab baqirding biroq birdan daming ichingga tushib to'xtab qolding ish joyingda maosh berayotganda keksa injiq kassir 100 martalab sinchiklab tekshiradigan yashash joyi degan varaqda ikkita uzun chiziqdan boshqa hech qanday belgi yo'q edi sen yana orom kursiga cho'kkancha boshlaringni changallab uzoq o'tirding Yana, gerektip, ise, va shunda yana men tush ko'rayotgan bo'lsam kerak deb o'ylay boshlading ayol esa tepangda senga hamon shubha va ajablanish bilan tikilib turar edi kim biladi da, u shu daqiqalarda sen to'g'ringda nimalarni o'yladi ekan balkim bironta uchiga chiqqan qallob deb o'ylagandir balkim o'zi aytgandek muttaham o'g'ri deb o'ylagandir balkim ko'chada yuradigan bironta de shilqim deb o'ylagandir balkim uyiga surbetlik bilan kirib olgan bosqinchi deb o'ylagandir har qalay uning ko'zlari senga xafsirab tikilib turardi agar bu tush bo'lsa sen hech qachon bunchalik uzoq tush ko'rmaganding har qanday xatarga yuraging dosh bermay uyg'onib ketgan bo'larding lekin sen uyg'onmasding qachon uyg'onishing şey ham noma'lum edi balkim sen uyg'onguncha oyog'ing ostiga yana bir asr yiqilar balkim sen asrning ustiga yiqilib tusharsan balki, sen balki sen ornege, seni uyg'otishga mening bu madorsiz va kuchsiz so'zlarimning qudrati yetishmas balkim bu so'zlar seni uyg'otish o'rniga seni ko'proq g'aflat chohiga qarab yetaklar tushmidi bu agar tush bo'lsa qachon uyg'onarding buni men ham bilmasdim buni sen ham bilmasding qachon uyg'onasan sen bu ro'yo saltanatini ko'z oldingdan qachon supurib tashlaysan bu saltanat seni tobora o'ziga tobe qilib muti qilib borardi sen orom kursisiga cho'kkancha ojiz qiyofada o'tirarding balkim uy xo'jaligi bo'limiga borib uchrashib ko'rarmiz deding sen nihoyat ayolga umid bilan tikilib ayol sening ko'zlaringdagi iltijoni ko'rib rahmi keldi shekilli yelka qisdi marhamat menga baribir u o'ziga ishonar shuning uchun ham sen bilan dunyoning narigi burchagiga ham hech ikkilanmay birga boraverardi sizlar izg'irin o'ynoqlagan ko'chaga chiqdinglar izg'irin yana ayolning etagini o'ynoqlay boshladi ikkalalaring ham gung va bir og'iz gaplashmay jim ketib borardilaring sen shu dafada hech narsaga ishonging kelmasdi go'yo bularning barchasi ro'yo edi biroq sen ayni payt uxlamayyotganingni uyg'oq ekanligingni va qandaydir noma'lum ayol bilan birga ketayotganingni anglarding sen bunday ro'yoni hatto tushlaringda ham ko'rmagan eding tushingga hamma narsa kirardi ehtimol bu ayolni ham qachonlardir tushingning ko'chalarida ko'rgandirsan lekin sen ota onang bobo bobokalonlaring yashab o'tgan uyni o'ziniki qilib olgan va yana hammasi tushdagiday emas o'ngdagiday sodir bo'lgan voqeani hech qachon ko'rmagan eding sen o'zingga ham ishonging kelmasdi balki men hech qachon yashamagandirman bu uy rostdan ham ayolga tegishlidir va men tungi kapalak kabi bu uyga adashib kirib qolgandirman degan fikr dam odam xayolingda charx urardi va ayolga shubha va iltijo bilan tikilib tikilib qo'yarding shunda birdan shu kunlarda gazetalarda shov shuv bo'lgan bir voqea esingga tushgandi shahardagi tarixiy muzeyda yoshgina xodimani bo'g'izlab ketishgandi gazetadagi xabarlarga ko'ra xodim o'sha kuni kechga tomon ishdan so'ng o'z xonasida ishlab o'tirgan edi so'ng to'satdan butun muzey shovqin suron va to'polon bo'lib ketgandi muzey qorovuli xonasidan yugurib chiqaman deb peshonasini eshikka urib cdebpesolgandi uning eshigi qulflab tashlangan edi shunda muzeyning keng zalida qanday shovqin bo'layotganini ko'rish uchun kalit tirqishidan mo'ralagan va xodimni narzalarining uchiga ildirib chiqayotgan qandaydir dubulg'ali kishilarni ko'rgan edi gazetada qorovulning ruhiy bemorlar kasalxonasida yotgani yozilgan edi muzey xodimining nimtalab tashlangan jasadi yonidan yettinchi asrda yasalgan qilich topib olishgan edi odamlar bu voqeani turlicha izohlashardi ko'plar boshqa sayyoradan tushgan odamlarning ishi deb baholashardi ko'plar esa mutlaqo ishonmasdi turli sharpalar kasalxonada ham qorovulning ko'ziga ko'rinib turibdi deb aytilgan edi gazetalarda sen bu xabarga muxbirbachchalarning navbatdagi uydirmasi deb ishonmaganding lekin hozir birdan ishonging kelib qolgandi va ayolga biron sharpa yoki boshqa sayyoradan tushgan odam emasmikan deb gumon bilan qaraganding yo'q u arvoh emas edi va boshqa sayyoralikligini bildirgan hech qanday alomati yo'q edi u o'zingdan ham ko'ra tabiiyroq so'limroq go'zalroq edi va yoningda ayozli osmonni tantanavor kezib yurgan hilol kabi mag'rur va maftunkor qiyofada ketib borardi sening ko'rinishing suvga bo'ktirilgan kuchukday ayanchli edi butun vujuding muqarrar mag'lubiyatdan qalt qalt titrardi uy xo'jaligi bo'limiga sen deyarli umid qilmasding shunday bo'lsa ham tavakkal qilib ketib borarding ayol esa o'zini bezovta qilganidan noroziday ba'zi ba'zida ming'irlab qo'yardi senga hamisha uy haqqini o'z vaqtida to'la deb po'pisa qilib yuradigan bo'lim mudiri sizlarning gaplaringizni hayron bo'lib eshitdi so'ng qandaydir hujjatlarni tekshirib senga g'azab bilan tikilib turdi da uy qurilganidan buyon bu xonimga bu tegishli sen qayoqdan kelib qolding dedi sen indamay tashqariga yo'l olding boshqacha bo'lishi mumkin emasligini o'zing ham sezganding ayol bilan birgalikda endi seniki bo'lmagan uyga qaytdilaring ayolning mezbonga o'xshab qilayotgan mulozamatidan endi g'ashing kelmasdi ayolga indamay bo'sinib borarding agar xohlasangiz vaqtincha qaznoqdan joy qilib berishimiz mumkin dedi ayol uyga qaytib kirganlaringda seni so'lib qolganingdan rahmi kelib sovuqu lekin nachora qish o'tsa birorta joy topib olarsiz sen rad etgandek bosh silkitding orom kursisida uzoq o'tirding derazalarga tun pardasi tortilgach sekin o'rningdan turib hozirlana boshlading kiyimlarimni olsam maylimi so'rading ayolga taqdiringga tan bergandek qanday kiyimlar sen kiyim javoningda terib qo'yilgan kiyimlaringga ishora qilding axir ular erimning ku sal bo'lmasa hayron bo'lib baqirdi ayol va xuddi sen tortib oladigandek javonning oldini kelishgan qomati bilan to'sib oldi sen u bilan tortishib o'tirmading qup quruq so'ppayib ketayotgan qo'llaringni seni voyaga yetkazgan darchalar va eshiklardan yashirish uchun cho'ntagingga tiqib batamom tor mor etilgan qo'shinday tanish yo'lak orqali uydan sekin chiqib ketding bu tushning oxiri emasdi bu ibtidosi edi bu tushni sen menga o'sha sovuq izg'irinli kunda gapirib berganding sening yuzlaring umidsizlik va yolg'izlikdan bezarib ketgan sen bu tushni gapirar ekansan men o'zimga ishonmay qolgandim bu tushni sen menga gapirib berganmiding yo mening o'zimmi sen shu paytda izg'irinli ko'chada manzalsizdaytib yurgandirsan ayoz supurgisi seni ham bu oqshom sahnasidan batamom supurib tashlash uchun singan tog'ning bir parchasidek ayovsiz tortqilar qilar o'tida yonib uchib kelayotgan ko'chmanchi mo'g'ul askarning egnidagi qora rudabodek seni osmonu falak qo'ynida tinmay hilpiratardi lekin bu tushni sen ko'rdingmi menmi hanuz bilolmadim men seni shundan keyin faqat bir marta uchratdim sen q maydonida yovvoyi kaptarlarga don sepib o'tirarding ko'zlaring orzumand porlab turar yuzing baxtdan yayrab ketgandi men seni ko'pdan beri shu holatda ko'rmagan edim kaptarlar sen har don sepganingda hurkib gurullab havoga ko'tarilar so'ng hech qanday xavf yo'qligini bilgach qaytib yerga qo'nishar va ko'kolay ko'ko'lay sen sepgan donlarni terib yeyishardi sen esa ularga xuddi go'zal manzarani ko'rganday qarab turarding men sening yoningda turgancha sen, sen bu kaptallarga qarab nimalarni o'ylayotganingni bilgim kelardi sen bu vatansiz qushlarga qarab nimalarni o'ylagan eding balkim sen ularning bejirim va keskir qanotlariga qarab ozod qushlar haqida o'ylagandirsan balki ularga boqib vatan haqida o'ylagandirsan balki tuyg'ularingni kaptarlarga aylantirib uzoq uzoqlarga uchirib yubormoqchi bo'lgandirsan balki sen hech narsa haqida o'ylamagandirsan sen shunchaki kunni kech qilish uchun yoki o'zingning uysiz ekanligingni unutish va biron lahmga yoki vokzalning bir burchagiga borib tunash va vaqt o'tishi uchun qushlarni shunchaki ermak qilib o'tirgandirsan yoki bu qushlarga qarab uysiz faqat o'zing emasliging olamda millionlab uysiz va vatansizlar borligi to'g'risida o'ylab o'zingni ovuntirgandirsan balkim sen qalbingni mana shu qushlargagina ochgandirsan men sening o'sha kuni q maydonida nimalar haqida o'ylaganingni haligacha bilolmadim kech tushgach o'rningdan turding da qorni yopinib uxlayotgan deyarli yo'lovchisi yo'q huvillab yotgan ko'chaga qarab qorong'ulik qa'riga singib ketding men sening izingdan qarab turar ekanman sening rostdan ham shu dafa qushga o'xshashing haqida o'ylagandim sen qor o'ynoqlayotgan kimsasiz ko'chaga qarab parvoz qilib ketganding men sendan o'sha kuni nimalar haqida o'ylayotganingni so'ray olmay qolgandim keyinchalik ham senga bu savolni bera olmadim sen bilan boshqa uchrashmadik sening qushlarga qarab nimalarni o'ylaganingni hech qachon bila olmadim bu menga armon bo'lib qoldi so'ray desam o'sha kuni sening kaptarlaring ham qaylargadir uchib ketgan edi o'sha kuni q maydonida kabo'tarlarga don sepib ularni orzumand va mastona kuzatib yuzda azob va iztirob aks etib turgan parishon yigit senmiding yoki menmidim balki men kabo'tarlarga don sepayotganda va so'ng kimsasiz ko'chaga qorong'ulik qo'yniga singib ketganimda izimdan shafqat va achinish bilan qarab qolgan sendirsan kaptarlarning qanotlaridan bini orzularini o'qimoqchi bo'lgan ham va kabutarlarning kichkina hushyor ko'zlarida o'qilib turgan ham balki sendirsan shundan so'ng men sen haqingda turli mish mishlar eshita boshladim seni kimdir mast odamlarga qo'shilib yer osti yo'llarida tunab yurganingni aytdi kimdir esa seni vokzalda yotib yuribdi dedi keyin esa ish joyi yotoqxonasidan joy berdi sen haqingda men boshqa hech narsa eshitmadim kimdir seni uzoq joyga qurilishga ketgan dedi kimdir cho'lga ketgan dedi men ularning gapiga unchalik ishonmadim lekin sening biz yashayotgan shaharni bir umr tashlab ketganingni bilardim va har kecha mo'jizgina uyimda to'shakka cho'zilgancha qandaydir bir mo'jiza yuz berishini kutib yotar ekanman go'yo mo'jiza xuddi shu daqiqada yuz beradigandek yuragim shirin lazzatdan hapqirib ketardi shunda beixtiyor seni va o'sha izg'irinli kunni eslardim umida fayzullayeva o'qidi